maqtab etganingiz sizga farzandingizni bog'chada o'sinda bor. Mana operatsiya qilishga hozir bizda sharoit yo'q, Hindistonda qilish kerak. Lekin mana shu birinchida qilish kerak, shunga qarab harakatingizni qiling, o'ke? Orbu maqlardan chiqib olib. Kiraman, salom alaykum qilaman. Chiqaman. Qo'shaman. Ko'rishamiz yo'q. Tukam oldim. Dala. Va rahmat o'rtoq. Xullas, bo'p boya bolalarni oldi etmadim. Mana bunaqa tegman. Menga srochniy bugun pul kerak o'rtoq. Onamlarning masalalari bo'lmayapti. Ko'chki perisatka qilish kerak. Bilaman o'rtoq, bolang uchun atti ishlab kelding. Qiynalib bolam olib qolaman deb men seni tushunyapman. Nu, onamlar o'rtoq, onam menga pul bermasang bo'lmaydi. 2 kundan keyin olimni puli keladi. Xotirlama, kelmagan taqdirda men buni sotaman o'rtoq. Seni bolangning hayoti menga ham qiziq. Yana noto'g'ri terilgan narsa. Uchqondan pul olib ketdi mendan. Hamma ishlab kelgan pulim berib yordim. Bolam operatsiya qilishim kerak edi-yu. 5 kundan keyin ketishim kerak Hindistonga. Mendan ham pul oluvdi lekin. Yetmi qo'yamiz kerak turdi. Onam operatsiyalariga kerak edi, turdi so'rashuniga. Nimalariga kerak edi? Operatsiya. Onam operatsiyalariga? Ha. Keyin ertalab o'tirdilar lekin. Cherr onasi. Ha, eshingda edi o'tirdilar, soqqa solmaydilar. Qanaqa operatsiya tushunmadim. Menga mazalari yo'q bu narsa. Ashin. Alo. Alo, o'rtoq qattasan? Qizim, mazasi qochib qoldi endi. Men sizga yaxshi do'st mushki anbar sotadigan attorga o'xshaydi. Yomon ulfat, yomon do'st temirchini bosqoniga damiradigan odamga o'xshaydi.